Hammadan yosh ko'rinishni istasangiz, 2 hafta davomida sabzi va lavlagi sharbatini iching. Sabzi va lavlagi tarkibida tabiiy shakardan tashqari ko'plab vitaminlar mavjud. Ushbu moddalar uyg'unligi tanangizga tabiiy energiya beradi va charchoqni kamaytirib beradi. Tomir devorlarini ichidagi xolesterin бляшка larni eritadi, natijada qon aylanishini yaxshilaydi hamda arterial qon bosimini me'yoriga tushiradi. Qon tarkibi tozalanadi. Lavlagi gemoglobinni oshiruvchi eng kerakli sabzavot hisoblanadi. Teri rangi tiniqlashadi, qon aylanishi yaxshilanishi va organizmdan toksinlarni chiqib ketishi natijasida teri sog'lom, porloq va tiniq bo'ladi. Ichaklar faoliyati yaxshilanadi. Sabzi, lavlagi har ikkalasi ham kletchatka tolalariga boy. Bu esa hazm qilishni yaxshilaydi, ichaklarni tozalaydi hamda qabziyatga qarshi kurashadi. Muhim eslatma: har doim tabiiy, yangi siqilgan sharbat ichish kerak. Har kuni ertalab och qoringa yoki nonushtadan oldin ichish eng samarali hisoblanadi.